Hamma-hammaga assalomu alaykum. Hozir men Chilonzordaman, Toshkent shahrida. Kim muzikani sevadi? Aynan o'shular uchun bugun alohida video tayyorlayapman. Demak, men Chunganilada muzikalli instrumentlar sotiladigan do'kondaman. Так, Toshkent shahri, Chilonzor, Mukimiy ko'chasi. Albatta, videoni oxirigacha ko'ringlar. Mana ketdi. We'll be right back.
musiqa sohasini o'zim zo'r tushunmayman. O'shaning uchun prosta indamasdan shunga qildim, hech narsa uchun berganim yo'q. Agar sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, o'zingizga kelib murojaat qilishingiz mumkin.